Çok rahat kaldırdı. Çok rahat kaldırdı. Biz ata yurdumuza kardeşlerimizin yanına geldik. Biz iki ülkenin askerleri olarak birbirimizin tecrübelerini aktaracağız. Eğitimlerde bizim gördüğümüz eksikliklerimizi, daha önceki tecrübelerimizi bir diğer ülkenin askerine anlatacağız. Arkada da gözüktüğü gibi askerlerimiz atış talimi yapmaktadırlar kendi atış tekniklerimizi burada atış alanında aktarıyoruz. Eğitim sahasındaki tecrübelerimizi ortak bir tatbikatla icra edeceğiz. Eşik! Şey. o'zbekiston respublikasi va turkiya respublikasi harbiy xizmatchilari o'rtasida do'stlik ikki ming yigirma bir maxsus taktik o'quvi boshlandi bu o'quv albatta katta bir e, amaliy tajriba beradi degan umiddamiz oxirgi jang elementlarini bajarish tartiblarini bugungi kundagi zamon talabiga javob beradigan professional harbiy xizmatchilarni yetishda eng asosiy amaliy natijalarni beradi <laughs> <laughs>

uga bag'ishlangan tantanali marosimni ochiq deb e'lon qilaman barchangizni navro'z bayrami bilan samimiy muborakbod etaman o'zbekiston va turkiya davlatlari o'rtasida o'zaro do'stlik va ishonchli sheriklik asosida strategik hamkorlik yo'lga qo'yilgan har ikki mamlakatning harbiy sohadagi o'zaro hamkorligi do'stona munosabatlarimizning yana bir isbotidir qadrli kardeşlerim. Biz şu an bu yerde mihmanımız. Lakin biz özümüzünü mihman gibi kormayız. <laughs>